Assalomu alaykum, obunachilar, kuzatuvchilar. Sotuvda 2021-yil Damasimizni qo'ydik. Tan narxi va holatlari va avtokreditga boshlang'ich to'lovlar bilan tanishtirib o'tib ketaman. Так. Mashinamizni tan narxiga keladigan bo'lsak, tan narxi 73 million so'm. Avtokreditga boshlang'ich to'lovi 7,5 million so'mdan 10 million so'mgacha minib ketishlaringiz mumkin. Так, mashinamizni holatlariga o'tamiz. Mashinamiz holati, ballonlar o'rtacha holatda. Пробег lari 122 ming пробег. Заводской чехол da, parda tepalari, потолок pardalar qilingan, резина полик va лиловый полик lari qilib qo'yilgan. Так. Mashinamizda mana shu orqa крыло da ozroq краска si bor и vakuum qilinadigan joyi bor ozroq. Boshqa joyi top-toza. Mashinamizda bemalol usta kelib ko'rib olishlaringiz mumkin. Так. Manzilimiz Angor tumani, Kapital bank yoni. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun pastda nomerlarni qoldiramiz.